Assalomu alaykum, aka. Datchikni usta qo'yib berdi. Газовик. Buyog'iga tushunmayman dedi, faqat nimani qo'yib berdi. 190 shunaqa. O'zim uladim bularni hammasini. O'zim ularni ichkariga montaj qildim. Ha. 189 точно ko'rsatyapti, aka. Ichkariga чётко montajlarni qildim. Чтобы mana bu yerlarga qo'yib, teshib, xunuk qilayotgandan mana bu ichida turadi. Yopib qo'yamiz. Qaraymiz, mana чётко. Mana buni shu aytganingizdek o'zini qoldirdim. Benzindan gazga o'tkazish uchun. Чётко. Plyus. Plyusni, buni plyus bilan minusini bundan oldim. Чтобы yaqin shu olib bordim. Motorning ichiga nima qilyapmasin, plyus minus dedimda, mana shu yerdan oldim. Xudo xohlasa, hozircha точно ko'rsatyapti endi. Ko'ramiz. Rahmat sizga.